amallar xotimaga qarab bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vasallamdan hadis bor. Innamal a'malu bil xawatim deganlar. Amallar xotimasiga qarab bo'ladi. Insonning hayoti ham xotimasiga qarab bo'ladi. Bu nimani anglatadi? Xotimadan xato xavfda bo'lish lozimligini anglatadi. Xotimamiz qanday bo'ladi, Alloh biladi. Xotima muhim narsa ekan. Ibn Qayyim aytadilarki, rahmatullohi alayh, xotima odatan insonning botiniga qarab bo'ladi. Insonning botiniy ichki olami xotimasida zohir bo'ladi, deydilar.